Shu bilan birga yana bir narsa borki, qizlarimizni iymon e'tiqodini mustahkamlashimiz kerak. Agar qizlarimiz yoshligidan Alloh tanisa, uni Rasulini sallallohu alayhi vasallam tanisa, hayotlarini bilsa, onalarimiz hayotini biladigan bo'lsa, shundan ibrat oladigan bo'lsa, mana shunday holatlarda o'zini tutishi biladi. Shu bilan birga qazoi qadar masalasida ham sust. Chunki peshona degan narsani, taqdir degan narsani tan olishmayapti. Mana peshonamga shu odamni Alloh taolo taqdir qilgan ekan. Demak, men sabr qilishim kerak, taqdirga qarshi chiqmasligim kerak degan tushuncha yo'q qizlarimizda. Ketaman, talog'imni ber. Nimadan kelib chiqadi? E'tiqodi susligidan kelib chiqadi. Sabrga o'rgata olmaymiz. Shu Alloh taolaning taqdiri degan narsada tushunchamiz bo'ladigan bo'lsa, ilmimiz bo'ladigan bo'lsa, peshonamizga kelgan narsani rozilik bilan qabul qilib, unga yarasha bir harakat qilib singdirib yuboramiz o'zimizda. Endi ona sifatida gapiradigan bo'lsak, bu yanada achinarli holatlarda erni tanimagan bolaga qanaqa onalik vazifasida xonadonligi boradi. Ruhiy tarbiya mashoyixlari, ustozlar ko'rsatgan tarbiya ustozlari aytilganda, bolaning tarbiyasi dunyoga kelmasdan boshlanadi. Ota-ona tanlashdan boshlanadi. Mana hozir ikki tomonda ham asosiy o'lchov taqvo bo'lib turibdi. O'zi Allohning huzurida insonlarni o'lchov qilganda eng asosiy narsa taqvo. Astag'iz billah, inna akramakum indallohi atqakum. Allohning huzurida eng hurmatlingiz, eng taqvodoringiz deb aytib qo'yilgan. Shu o'lchovni biz ham insonlar bilan orasidagi munosabatida olamiz. Kuyov birinchi o'rinda dindor bo'lishini tanlashimiz kerak. Kelin ham dindor bo'lishini tanlashimiz kerak. Agar ular dindor bo'ladigan bo'lsa, Alloh tanisa, shariatini bilsa, Rasulini taniydigan bo'lsa, u zotdan o'rnak oladigan bo'lsa, oilada kelishmovchiliklar bo'lmaydi. Allohdan qo'rqadi. Bandalar o'zaro bir-biriga zulm qilishdan Allohdan qo'rqadi. Lekin bu narsani biz ta'minlamaydigan holatlarimiz bor, mana natijasini ko'rib turibmiz.